Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tilidan va men Ruxshona. Biz boshladik. Assalomu alaykum Anora. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Semiribsiz a? Yo'q. Qo'y, juda yaxshi. Negadir mikrofonimiz ishlamay qoldi. Ismingiz nima? Muhammad Yusuf. Necha yoshsiz, Muhammad Yusuf? 5. Chaqirib kelingchi. Mikrofonimizni tutib bersa. Oy, mikrofonni Hop. Shirinliklarni yaxshi ko'rmaysizmi? Shu oydi. Ko'p shirinlikni yesa. So'ramasdan yesachi. Qatiydi. Sudrasmi? Bo'ldi, mikrofonim ishladi. Shirinliklarni yaxshi ko'rmaysizmi, Dimanora? Nega? Kishlarga zarardi. Achchiq nima? Qalampir. Qalampir achiqligini qayerdan bilasiz? Chunki men uni tatib qo'yganman. Muhammad Yusuf, sizni kimdir tishlaganmi? Kim tishlagan? Bugun tog'am tishladi. Keyin men uni tishladim. Tog'angiz nega sizni tishladi? Bilmayman. Siz nega tishladingiz ularni? Bilmayman. Mama qaldiroq nima degani? Mana qaldiroq. Mana unaqa narsani eshitmaganman. O'z nimalarni bilasiz? O'rikki anaqa bor. Donagi bor. O'rikki donagi bormi? Yo'q, qo'y, buni qayerdan bilasiz? Men yeb qo'yganman, qachondir keyin donagi bor edi. Danagini ichida nima bor?
Nafosat. Necha yoshsizlar? 5. 7. Ko'p kulsa nima bo'ladi? Kulishdan to'xtamaydi. Kulishdan to'xtamasa nima bo'ladi? Qon og'rib qoladi. Qon chiqqanini qayerda ko'rgansizlar? O'zimda ko'rganman. Cho'milganda ko'zdan qon. Jinimsan. Yiqilib tushganimda birikta xonaqam bo'ldi, boshqa o'qimagan. Paxta qo'yib bint bilan moylagandan keyin o'tib ketgan shunaqa. Xato nima degani xato? Darsda ikki olgani bu xato deyiladi. Darsda nega ikki oladi? Bir marta uch olgan. Uchamaganman aldoqchi. Bu yolg'on gapirib xato qilib qo'yadi. Aldama aldongan endi. Shunaqa. Nafosat nega Firdavs sizdan qo'rqadi? Bilmadim. Nima edi? Boksga borgani uchun qo'rqadi-da. Aldama. Boksga boradigan bolalar qo'rqmaydi-ku? Lekin urishdan qo'rqadi. Aldayapti. Chunki ham olimpiadasiga chiqmagan. Urush qilishni xohlamayman-da. Buni shunaqa odati bor. Kimdir sizni tishlaganmi? Mani akam har kuni tishlaydi. Nimaga? O'yna prosta tishlaydi. Qanaqa qilib prosta tishlash mumkin? Qattiq emas-da. Prosta tishlaydi. Uzoqda o'rmonda ketayotganingizda uzoqdan yordam beringlar degan ovoz eshitib qolsangiz nima qilasiz? Keturaman. Yordam bermaysizmi? Ruk o'g'ridir. Yordam beringlar. O'rmonda o'g'ri nima qiladi? A. Balkim medveddir. O'zi, nima deb o'ylaysiz? Kartoshka qayerda pishadi? Qozonda. Pul nima u pul? Pul u manga dingiding, manga sotolishmik. Muhammad Yusuf, o'rtog'ingiz oldingizga kelib, Muhammad Yusuf, qanotingni berib tur desa nima qilasiz? Qanotni? Beyami? Qanotingiz bormi? Yo'q. Nimani berasiz unda? Hozir mana uyimman qabo. Mana singlim. Singlingiz bilan ko'p urushib turasizmi? Bugun nega urushdinglar? Chunki u qizg'anchi edi. Nimalarni qizg'anadi sizdan? O'yinchoqlarni. To'liq o'yinchoqlarni. Bitta amaki oldingizga kelib, Muhammad Yusuf, o'tir mashinamga olib ketaman seni desa nima qilasiz? Mana uni tishlab bitta oyog'im bilan uni ko'tarib o'raman. Bo'yandan keyin. Birinchi cho'rni poyiz olish kerak-a? Cho'rni poyiz nima degani? Keyin cho'rni poyiz bo'lsa kuchli bo'ladi. Только ikkita cho'rni poyiz bor. Nechta bor? Ikkita cho'rni poyiz. Ikkita cho'rni poyiz. U cho'rni poyiz olish uchun nima qilish kerak? Ko'p mashq qilish. Shpagat, manga. Keyin manga qo'llash. Birinchi keyin manga. Keyin boshqa ta. Keyin manga boshqa ta. Tasavvur qiling, o'rmonda ketyapsiz, hamma yoq qop qorong'ida. Uzoqdan bitta ovoz kelyapti. Yordam beringlar degan. Nima qilasiz? Bo'lib, kimdir ushlamayman bo'lsa, unda un bilan o'chaman. Qo'yir, qo'rqmaysizmi? Yo'q. Soyamdan keyin qo'rqmayman. Yotgan odamni ko'rib qolsangiz, nima qilasiz? Kulamiz. Nimaga? Ko'chada yotish mumkin emas, uyda yotish kerak. Qanday qilib kulasiz, o'xshatib bering. Agar farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.